1000 dollar pulu var. İyi. Rostam? 1000 dollar pulingiz bo'lsa ham, mana akalar damazlar bor akalar. Mana tushib kelsalaring bo'ladi. Faqat izlash kerak xolos. Nech pulga berib yuboramiz aka? Realni xaridor bo'lsa, endi kelishamiz. 3000 dan tushib berasiz. Tushib beraman. Qancha narx qilishdi bugun? Bugun 2500. 1000 dollar pullaring bo'lsa, qo'ng'iroq qilasiz aka. Mana akalar damaz. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazini Ramazon oyiga chegirmalarni boshladi. Sizlarga soch va soqol chiqaruvchi mahsulotlar, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtlariga, ichki organizmda kasalliklarga barcha dorilarimiz chegirmada Ramazon oyida chegirma narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Senoy Plot, Rossiyaning boshqa shaharlariga cheriz pochta orqali ham yetkazib beramiz. 6,5 mingga 2019 ekanlar mana. Mana narx. 2,5 bersa, 3000 bersa, qolgan variant qilib beraverasiz. Hurmatli obunachilar, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Hamma hamyon bob video bo'ldi deb o'ylayman. 1000 dollar pulingiz bo'lsa ham damas minib ketsangiz bo'ladi. Bunaqasi afsona TV uchun bo'ladi faqatgina. Izlab-izlab arzonlaridan, qimmatlaridan, variantga, barterga, banklardan topib ko'rsatayman akalar. 1000 dollarga damas. Menimcha bunaqasi yo'q. Videoda ko'ramiz oxirigacha. Iloj bo'lsa akalar obuna bo'lib ko'ringlar. Mana shu videomiz 5000 ta like to'plagan bo'lsa 500 dollardan ham damas ko'rsataman akalar. 500 dollar boshlang'ich to'lovi. Qolganini variant qilib berdi akalarimiz chiqib qolyapti. Shunaqalardan ham ko'rsatamiz. 5000 ta like akalar. Nima degan gap endi? 500 ming ta obunasi bor odamga. Sog' bo'linglar akalar, videoni boshladik. Siz avtomobil xarid qilmoqchisiz. Albatta, ishonchlilik darajasi yuqori bo'lgan brendlarning rasmiy dilleridan foydali xarid qilishingizni maslahat beramiz. Bu borada sizga Tashkent Motors yordamga keladi. Elektromobillar, mikroavtobuslar, yuk mashinalari eksporti bilan shug'ullanuvchi bu kompaniya yiliga minglab mijozlarga xizmat ko'rsatmoqda. Faoliyati davomida Jack Motors, Bav International, BYD, Jangan avtomobil kompaniyalari bilan hamkorlik bitimlari imzoladi. Mashinalar sifat kafolatiga ega. Ehtiyot qismlar ham mashinalar bilan birga keltiriladi. O'zbekiston bo'ylab 7 filial o'z faoliyatini olib bormoqda. O'zingizga yoqqan avtomobil xaridini amalga oshiring. Mamnun mijozlarimiz qatorida bo'ling. Batafsil ma'lumot uchun bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xo'p, 2007-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz, variantga, naqd pulga, bank orqali so'ragan kelamiz bo'lsa, mana shu videoni ko'raverasizlar. Bitta-bitta tirsillatib like bosib qo'yasizlar. Xo'p, tonirovkalari bo'lgan 2007mi bu? 7 balonlar 13-a, 13 yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan mana. Shiroki ham akalar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 15% bor. 15% kraskasi bor akalar. Magnitofonlari bor, bari, chexoli, polligi, nimi bor. Bozor bo'yicha surishtirib kelaverasizlar, eng arzon joydan sizlarga ko'rsatish harakatidaman albatta. Bemalol ustangiz bilan kelib, tekshirtirib olishingiz ham mumkin, qulpakani. Mana. Xo'p, video registratorlari bor. Faqat qo'yib qo'yilgan ekanda, ha? Nimasi yo'qligini, ha? Turibdi, turibdi, bardachoqda. Ha, sen nimani ulatib olsam bo'ladi akalar. Tom qismlarigacha mana nima qilingan? Chexol deyladimi ham? Mana taglari. Bu betta kolonka bo'lganmi oldin? Kolonka bo'lgan. Ha, kolonkalari bo'lgan. Qolib qolgan-a uni. Mana germetiklarni ko'ringlar akalar. O'ziniki radmo germetik, risol qo'shtirilganmi? Qo'shtirilgan. Qo'shtirilgan ekan. Ha, metani bor 65 tali. Bozorda narxi rasa tushgan akalar. Bu ham olib kelaverasizlar. Mana. Kraskasi necha foiz buni? Kraskasi 15% ekan. 15% kraskasi bor. Chaklari butun. Rasxot yo'q. Oldilar shunga bo'lganmi deyman, ha? Oldilar shunga o'xshayapti. Mana balon. Motor rasxoti yo'q, xadova rasxoti yo'q. Zadimoslari yaxshi. Nech pul? Naqd pulga 5000 ga bermadi. Naqd pulga 5 ga bermadilar. Kichik chiq bo'lsa beraman. 5000 ga oz maosh qo'shilsa beriladi, ha? Zadimos korobka motor xadovlari yaxshi. To'g'ri, ovoz yo'q. Variantga qancha berib yuboramiz? Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Yarimi. 2,5 bersa, 3000 bersa, qolganini variant qilib beraverasiz, ha? Xolasa bank qilib beramiz. Telefon nomerimiz 90lik 306 40 76 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishilgan holatda akalar, bu yerga kelib, mashinani minib ko'rib, keyin bemalol hisob-kitob qilib, mashina sotib olsangiz bo'ladi. Xohlasangiz 2019lar bor. Naqd pulga juda ham arzon. Men o'zim eshitib narxini ko'rsa xijolat bo'lib qoldim. Orqasida ko'ryapsizlar, nimalari qo'yilgan, ya'ni tonirovkalar tortilgan. Xolasiz oldiga ruxsat olib tortib olsangiz bo'ladi. Kraskasi necha foiz? Kraskasi kapalak bilan shu old eshigida bog'lab qo'yilgan. Bo'ldi. Kapalak bilan old eshigida bor mana. Mana ko'ringlar. Xo'p, chexollari bo'lgan. Mashina ancha baland. Bari bor. Poli tashalgan, lum tashalgan mana. Chaklarini ham ko'raverasizlar akalar. Bez magnitofon. Magnitofoni bor, qo'yib beramiz-a buni. 176 ming yurgan mashina. Mana akalar.
Mana. Bunda nima rasxod? Rasxod. Rasxod yo'q-a? Yangi qilib qo'ygan. Bitta balon yangi qilib qo'yilgan, ha? Metan 20. Mana. Arqa oldi tomlari toza aka, shu eshikda kraska bor, xolos. Ha. Mana taglari toza akalar. Pol butun. Shlap onni. Bir tane bor mana. Çıkar mı renk? Görünüşler arkadaşlar bana. Tanıdık durup durma şimdi. Rasxod yok. Rasxod belli ya. Ama rasxod lan kılın ya. Tagları bütün. Kaçça bu? Narxı. Buni narxi 60 64 ga bermadi. 64 ga 6400 ga bermadingiz. A bir 100 qo'ysa berib yuborasan narx puliga. 6,5 mingga 2019 ekanlar mana. Mana narx. 6,5 mingga 2019. Olaman deganlar bo'lsa, qo'ng'iroqlilar kelishtirib beradi. Hech qanaqa rasxod qilmaysiz. Balon qo'yaman demaysiz, metan qilaman, pollik. Xullas hamma yo'g'i bo'lgan. Mashina tayyor. Telefon nomer bunga ham 90 90lik 306 4076 4076 xohlasangiz Telegramdan yozing. Xohlasangiz WhatsAppdan qo'ng'iroq qiling. Akalar, yana bir narsa, bank variant barter. Kelishlaveradi, aka? Faqat Damas'ga barter. Faqat Damas'ga barter, ha? Bo'laveradi. Xo'p, bunga qancha to'lov qilamiz? 3000 pul borga chiqarib bera olasizmi? 3500 3000 pul borga chiqarib bera olamiz, ha? Xo'p, 2009 mana variantga yana bittasi, akalar. 2009 balonlarni ko'ringlar. Yumshoq balonlar qo'yilgan, orqa tonirovkalari bo'lgan. Kraskasi necha foiz buni? Kraskasi 10% kraskasi bor. Stoyi tekshirib olinaveradi, deyapti mana. Xo'p, chexol bar, magnitofon, xolos hamma yo'q bor. 470 ming yurgan mashina. Motordan chiqqan ekan. Motor qilib qo'yilgan, ha? Motor qilib qo'yilgan ekan mana, tayyor. Pulingizga yarashasini bemalol sotib olishingiz mumkin ekan mana. Eng ko'pchilik olaman degan akalarimiz izlab yuradi, qayerlardan olsam bo'ladi deydi. Mana biz iloj boricha sizlarga yaxshilarini ko'rsatib ketamiz akalar mana. Ana balonlar. Zadimos yaxshi. Zo'r aka, yurishlarda ovoz yo'q. Yurishlarda ovoz yo'q. Qani? Bu paktronikni deb o'ylashlar mumkin, lekin bu paktronik emas. Sensorga o'xshatishadi mana. Mana pol akalar. Hop. Tom qismlari mana. Orqa chexol, polik, hamma yo'qi bo'lgan mashina. Tayyor mashina bu ham. Olasiz, oilaviy. Minsangiz ham bo'ladi, bir yo'lga qatnasangiz ham bo'ladi. Har taraflama chiqsangiz bo'ladi. Xullas pul topadigan mashina. Zadimoslari yaxshi xullas, ha? Zadimosigacha yaxshi ekan. Chiroyli qilib mo'yka qilib beriladi. Bo'ldi mana. Avto kredit qilib olaman degan mijozlar bo'lsa, avto kredit qilib bemalol olsangiz ham bo'ladi. Yoki variant, asosan variant aytinglar. Mana bitta summaga kelishlar bo'ldi, ortiqcha pul qo'shilmaydi. Boshlanish to'lovini qilasiz, qolganini 6 oydan keyin yoki 7 oydan keyin kelishib olsangiz bo'ladi. 90 lik kod bilan 306 306 4076 4076. Qancha bu narxi? Narxini aka, narxi 5100 ga bermadi. Qanchaga bermadi? 5100 ga bermadi. 5100 ko'rdi, berganlaring yo'q. Variantga ham kelishaveramiz, ha? Abil. Qancha ko'p puli bo'lsa, shuncha kamroq nima chiqadi, to'g'rimi? 6 oy 7 oygacha qo'yib bera olamiz. Shunaqa, 6 oy 7 oygacha qo'yib beramiz. Har bir 1000 dollar yetmay qolsa ham qilib beraveramiz. Ha, shunaqa. Bo'ldi, hop. Hop, 2015 ham bor, hurmatli obunachilar, buni ham ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham variant mana. Balonlari yangi ekan, tonirovkalari bo'lgan, oq. Kraskasi? Qaytada. Kraskasi bir 20% bor aka bunda. 20% kraskasi bor. Ha. Bo'ldi. Almashgan detali yo'q lekin. Almashgan detali yo'q. O'ziniki radnoy, ha? Uliklari, magnitofonlari, 135 ming yurgan mashinamiz, chexollar bor mana. Mana. Ancha tashabdi ramazlar. Mana. Metani bor, benzinga yuradi bemalol, ha? Zadimos yaxshi. Ovoz yo'q. Zadimos ovoz yo'q. Bo'lib mi ekan? Yo, açıldım. Pol. Mana germetiklar ekanlar. Ko'rishlaringiz mumkin.
Ana çıkarlar. Afsona tabi ki. Bol deki abiramız. Çıkol bu gem poli gibi var. Mana 135 ming yurgan mashina 2015 yili. Narx qancha edi buni? Aka buni narxini 6000 ga beramiz. 6000 dollar naqqa bo'lishi. Kam yo'q. Variant ham kelishaveramiz. Bankda ham kelishaveramiz, ha? Bo'ldi. Bunga ham telefon nomerimiz 90 306 376 476 raqamlariga aloqaga chiqib, bemalol kelishib olsangiz bo'ladi yoki kelib, ustangiz bilan xohlaganingizni talab olishingiz mumkin. Bundan tashqari yana mashinalar bor. Endi joy problema bo'lib turganligi hisobiga shuncha, ya'ni mashinalar bor. Bu yerda juda ham ko'p, mana ko'ringlar. Bozor endi metam ochildi, bemalol bo'lib qoladi, aka. Bo'ldi. 2018, hurmatli obunachilar. Damas so'rag aklamizga mana tanirovkalari bo'lgan Damasimiz ham bor. Balonlari, metani bor. Shumka ham bo'lganmi aka? Shumka bo'lgan, polik chig'onlari bor ekanlar, magnitofoni bor. 233 ming yurgan mashina, bari bor ekan. Bitta chig'onni chiroyli qilib nima qilib qo'yadi, ha? Ichkarini moyga qilmabsiz-da? Shunday ochib ko'ribsiz-da? Uydan kelgan. Uydan kelgan, dehqonchilik mashina mana. Mana, arg'amchilar bilan turibdi-yu. Qayerdan mashinasi aka bu? Dang'ara mashinasi mana. Rasxot yo'q. Rasxot yo'q, faqat minsa bo'ldi. Mana shu kerak, ha? Shunga bo'lsa boshqacha yopiladi baribir, aka. Resurslarni qo'shtirib qo'ygansiz. Mana ichkarlari ham. Pol butun. Kraska yo'q. Kraska yo'q, toza. Germetlar o'ziniki rabmoy akalar. Mana holat. Tayyor magnitofonigacha bor. Qancha so'rayapsiz aka buni? 7000 so'rayapsiz aka. 7000 dollar. Kami bor. Kami bor. Bozor necha pul qildi aka? 6300. 6300 dollar narx qilishdi. Qo'shilsa sotiladi. Xudo xolasi. 7 dan tushib berasiz. Telefon nomeringiz? 91lik 686 1385 raqamingiz chiqib turadi. Zadimuslar yaxshi. Hamma yo'q zo'r. Netan 200 yuram? 220 yuram. 220 yuram. Bo'lardi aka, qo'ng'iroq qilsa kelishib olasiz. 2007. 2007 savobga ham chiqib turamiz aka. 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Arzonroq qilib berasizmi obunachilar uchun? Bo'ldi, arzon qilib bersangiz bo'ldi. Oching mashinani. Arzonroq qilib bersangiz, nima qilamiz? Shunga qilamizmi? Xo'p, 2007 obunachilar, chiqoli bo'lgan, poliga bo'lgan, bari bor mashina, magnitofoni bor. 699 ming yurib qo'ygan, tom qismlargacha chiqol qilingan. Motor qilingan. Motor qilib qo'yilgan mana. Arzon qilib beraman deyapti, qani ko'ramiz. Like bosib qo'yamiz akalar bitta-bitta. Tabriz saq qo'yib obuna qilib qo'yamiz mana. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Taglari yaxshi aka, ha? Tagida poli shunga shunga bo'lganmi bu? Metlari ham kraska bo'lgan ekan, ha? Kraska ham bo'lgan ekan. Aka, sog' bo'lasiz. Xo'p, mana. Xo'p. Tagini bitta ko'rsatib qo'yamiz aka bo'lmasa. Mana taglar. Poli yaxshi ekan, ha? Yiliga nisbatan. Tinniq ekan. Poli yaxshi ekan, ha? Nima rasvot? Mehnatni ichida yurgan rasvotimi? Dehqonchilik turgan bu mashina ekan. Endi hali menga mashinalar. Tayyor qilib qo'yilibdi akalar. Pul topaman degan kelamiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Endi yana jinday yo'lga ham qatnasa bo'laveradi bemalol aka, ha? Yili 7 dedingizmi? 2007. Qani bitta narxini eshitasiz? Qancha qilib berasiz ekan biz obunachilarga? 2007. Bugun necha pul narx qildi aka? Endi bozorda aytaverasiz, 4.5 deyapmiz, shu 4 tepasiga qo'shilsa beraveramiz. 4.5 deyapsiz. 4 ni tepasiga qo'shib sotasiz. Maqulga? Hali tirab olishi yo'q. Tirab olishi yo'q. 4 ga ham berib yuborishingiz mumkin, ha? Yaxshiroq bo'lib chiqib qolsa, bir duo qo'yib chiqib qolsa berib yuborasiz, ha? Naq bo'lsa, telefon nomeringiz. 2007. 4 dan pastiga bermaysizmi? Yo'q, 4 dan pastiga. Telefon nomeringiz aka?
90'lik 121 3163 rakamı çıkış oradı. Bunu oradaki konuraklı şey 2007 az abunatçılar. Damas dehqonchilik mi bu? Dehqonchilik. Chixoli poli geldi mi bu gelmedi? Magnitofonlar var. Ko'rishlaring mumkin. Tom qismlariga nima baloq tashlagan sizlar? Ha, variant ham qilib yuborasiz ham, ha? Tayyorlanmagan ekan. Ikkita kolonka tepada. Nomingizda ekan, ha? Ukamiz nomida ekan mashina. Onlar yaxshi ekan. Yili necha deysiz? 2007. 7. Hozir aytibdi 7 ko'rdim, buni ham poli tiniq. Ha, 7lar shuna chiqqanmi? Taqvodroq chiqqanmi deyman. Germetlar bu o'ziniki radnoy. Aha. Germetlar radnoy. Nima aybi bor ekan mashinani? Mashina galta yo'q. Rasxod nima ekan bunda? Rasxod shu ko'zimga. Olay da vardı mı? Motor karabük mus, zaten muslar geçiyor cevap ha. Bu niç bu soru yapsak ya bunu? Soru yarım. Kime var? Niç bu flişte ki bazar? Hangi nar flişte? Hala bu geliyor. Hala nar bu geliyor. Hangi pulu var çıksana ki? 2000 pulu var çıksın. 2000 pulu bu se? 1000 dolar bu se biraz. 1000 dollar polis bu seyir, bana akeler damazlar bu arakeler, bana çok hisselerim bulat. Fakat izleş gerek, xolos. Koyan var, yöntem kabir orası ki. Telefon numarası. 91'lik. 202. 76-77 rakamlar geçkili orası. Zadimos, Karobka, Motor, Hadavoy'a cevap dediyiz. Kayırdaki maşını? Bağdat'taki. Bağdat'taki. 98, hürmetli abunatçılar. Erçebalı'la kup koygen, damaz birimiz. Bu siz ne izleyken maşını? Defançılı maşını. Çekolla bugün, poliye bor ekeler, maktabım bor. Motor yangi qilib qo'yilibdi mana. Akkumulyator starter gaz reduktorigacha yangi aka. Rasxod qolmadi-da buni? Rasxod yo'q. 1000 so'm bo'ldi. 1000 so'm. Gazdan problema emas-ku. Endi gazdan xarobgarchilik qoldi bundan. O'sha. Zadimos qanaqa aka bunda? Yok hesap. Yok hesap, ha? Pol, ne bala bu yan polge? Yukup bas var ya mı seke? Metandaki dendi bu, ha? Yedi gerişe. Yedi gerişe, pulü gerişe, doğru mu? Afsan eti belki. Akeler korsalarıyım buladı. Dekonçili moşuna, pulü gerişe eken. Geliştirip hemen de yaptım. Asosiy hadavoyi baloni motor qo'yilgan aka. Qancha so'rayapsiz aka? 3000 deyapti. 3000 dollar. Kami bor. Kami bor. Nech pulga berib yuboramiz aka? Realni xaridor bo'lsa, endi kelishamiz. 3000 dan tushib berasiz. Tushib beraman. Qancha narx qilishdi bugun? Bugun 2500, 2600 deb ko'rdi. 2600 da ham ko'rdi. Ko'rdi. Berganingiz yo'q. Berganimiz. Yursa ustiga sotamiz. Telefon nomer? 94'lik 307 2130 rakamiga chiqib so'radi. Akmit tomonma yo'q. Qayerdagi mashina? O'zining nomida. Marg'ilon Qo'shtepa. Marg'ilon Qo'shtepa. Bo'lardagi. O'zi bozor oxli ekan. Zadimizda 80 dan o'tgandan keyin chiqardi. 80 dan o'tgandan keyin nisbiy ovoz bor. U ham yo'q hisob. Ali shu degan ovoz bor. Xo'p. Yili 96. 96 akalar mana variant qilib qo'ygan boshida. Muz korobkasi tiniq. Balon necha bunaga? 12. 12 balon qo'yilgan u. Yumshoq balon aka. Arzon da hamma so'ragan kelarimizga arzonroqlardan. Ming dollar puli bor. Rostdan? Ha. Voy dot deydigan video bo'lar ekan kelar bugun. 1000 dollar deb. Nima bu? Qulplab qo'yibsiz bir pasta. Boshlib qopti. Metani bor ekan, ha? Metani bor. Resor qo'shtirilgan. 1000 dollar ekan, damas. Vabshe mu? Mana. Tarz taşıyman degan akalarimiz bo'lsa, sidinangni yechib tashlab, tarz ham tashlayverasizlar. Tarz sezonda. Odam taşıyman deganlarga mana. Odam ham tashlayverasizlar. Dehqonlar bor, haqiqiy dehqon bor mashina. Zakirjon buni ham qo'yib yuboraymi? Ha, qo'yamiz. Hammasi bor. Matchni ham qo'yib yuboraylar.
Nima rasi qota aka endi bunda? Azadimos karobka yaxshi dediz. Motor karobka zo'r. Zo'r. Ularda 1000 dollar. 1000 dollar puli bor, qo'ng'iroq qilaveramiz? Yo'q. 1000 dollar pullaring bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasiz aka. Mana akalar damas. O'zi qancha bun tanar? 3000. 3000 dollar kami bor. Kelishamiz. Nech pul qilishdi bozor? Bugun jazmani yo'q, variant so'rash. Nech pul o'zi? Qanchaga berib yuboramiz naqd pulga? 28 ga beramiz. 28 ga beramiz. 1000 dollar puli bersa qolgan variant kelishaveradi. Telefon nomer bumi? 90. 90lik 309 70 36 raqamiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Yana qaysi aka? Buni yili necha? 2013. 2013 ham bor akalar. Buni ham ko'rishlaring mumkin. Kraskasi qanaqa aka buni? Ikkita joyidan. Ikkita joyidan nima? Petnomi? Yengil. Yengil. Xo'p. İşleydi magnetofonları bor akalar. Hamma narsasi ishlaydi. 487 000 yurgan mashina. Poliga, chixoli, hamma yo'g'i bor akalar. Kolonkalari bo'lgan. Shumka ham bo'lgan. Arkasını ne baba? Polnusta şumka. Polnus şumka. Tagler ya mı? Ana büyük. Ana ekeler. Ali da komik yazılar basa. Kongrakıl orası da biliyorum. Kileştire birler yani. Kaçı indin arka ki? Hop, bunu 5800 kama var. 5800, 2013. 13. 5800 kami bor. Qo'lga tegishi 5400. 5400 qo'lga tegish. Variantga bo'lishchi. Yo'q, buniki variant yo'q. Nimaga? Yo'q, buni pul qimmatroqmi? Xullas shundan kelgan, ha? Telefon nomer. 90. 90lik. 309 70 36 raqamiga chiqishaveradi. Xolasa bank. Ha, bank bo'ladi. Xolasa naqd pul. Ha, xolasa. Bo'lardi. Bas. Ya'ni sotiladi. 2001 yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Koreyski variant. Koreyski variant mana. Metani bor. Poli chixoli bor. Benzin metan yuradi. 406 000 yurgan. Konditsioneri bor ekan akalar. Chixol bar, hamma yo'g'i bor xullas. Mana. Bu ham sarvoshni sotiladi akalar. Mana. Ko'raveramiz akalar. Mana. Bu qancha endi? Naqd pul 3000. Naqd pul 3000. Ha, 1000 so'm puli bor, chiqovlarni variantga beramiz. Variantga bor ekan akalar, 1000 dollar pul bersalaring, qolgan variant ekan akalar. Naqd pulga 3000 dollar. Telefon nomerimiz bor. 90 309 70 36 raqamiga qo'ng'iroq qilsa, bunga ham 1000 dollar pul bo'lsa bo'laveradi. 1000 dollarga namoz akalar. Hurmatli obunachilar, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Hamma hamyonbob video bo'ldi deb o'ylayman. 1000 dollar pulingiz bo'lsa ham Damas minib ketsangiz bo'ladi. Bunaqasi afsona TV uchun bo'ladi faqatgina. Izlab-izlab arzonlaridan, qimmatlaridan, variantga, barterga, banklardan topib ko'rsataman akalar. 1000 dollarga Damas. Menimcha bunaqasi yo'q. Videoda ko'ramiz oxirigacha. Iloj bo'lsa akalar obuna bo'lib ko'ringlar. Mana shu videomiz 5000 ta like to'plagan bo'lsa 500 dollardan ham Damas ko'rsataman akalar. 500 dollar boshlanish to'lovi. Qo'yganini variant qilib berdi, qo'ygan kelamiz chiqib qolyapti. Ushnaqalardan ham ko'rsatamiz. 5000 ta like akalar. Nima degan gap endi? 500 000 ta obunasi bor odamga. Sog' bo'linglar akalar, video boshladik.